donası 15 dona qo'shqorlarimiz. Qaysi farodan? Qisorskim bor. Tojikiston qisori. Surxondaryodan kelgan, Tojikistonmi? Qarshidanmi? Surxondaryodan kelgan. Donasi 15 dona. Mana ko'rib turibsizlar, boqaman degan akalarimiz uchun вообще chotki. Bo'y basti, ko'rinishi chiroyli ekan. Necha oylik bular? 6 oydan oshdi. 6 oy, 7 oy atrofidagi qo'zlarimiz hali chiqib yuzmagan. Rosa olib, yemlab turib foyda qilsa bo'ladi-ku. Puli necha puldan? Puli 3.5 dan kam. 3.5 million so'mdan kami bor. Optimga hamma 15 tani hammasini olaman degan akamizga. 32 dan kami bor. 3 tvasda bitadimi? 15 ta. Bu kelishtirib beraman. Kelishtirilgan holatda qilib beriladi. Yeb ichishlari qanaqa? Bir haftami? Bir hafta javob. Dori ko'llari qanaqa bo'lgan? Qilingan dori. Dori ko'llari qilingan. Dastavkamiz qanaqa beramiz? Dastavka Marg'ilonchiga yetkazib beramiz. Qatgacha? Farg'ona vodiy bo'ylab qilib beraverasiz, deb pula. Vod nima? O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holda qilib beraverasiz. Hop, nomeringiz? 99lik 393 41 69. Mana shu qo'shqonlarimiz egalari akamiz. Bemalol aloqa qilib qo'yasizlar. Farg'ona viloyat Qo'qon Optim qo'y bozorida.